emas, ikki kishiga доверенность oladi, ikki koreys fuqarosiga oladi. И u yerda доверенность da aytadi xolaga: "Tez bo'ling, hozir ulgurasiz, hozir notariusga borib, сразу доверенность qilib, manga Telegramdan fayl qilib jo'nating", deydi. Shoshiltiradi, judayam shoshiltiradi, judayam tezlik bilan bu ishlar hal bo'ladi. Shoshiltirib ikki kishiga доверенность oladi. Bir kishiga общий. Общий ga nima kiradi? Mana kerakli yuqoridagi mana misol uchun elchixonalar, dokumentali ishlarga, ikkinchisi politsiyali ishlarga, qonunli ishlarga, uchinchisi больница li ishlarga, hammasiga, dokument bo'ladimi, qonun bo'ladimi, больница bo'ladimi, hammasiga общий qilib доверенность oladi koreys fuqarosiga, o'zi bilan birga ishlaydigan sheriklariga. U kishi, bilsanglar, o'sha Koreya yangiliklarning butun videosida birga yuradi, birga oldingi insonlarga ham. Oxiri mana Nozima bo'ldi, singlimiz bo'lgan. Besh oltita bu kishi yuradi, yana besh oltita ko'p chiqib yubordi deganda ikkinchi kishi yana o'tadi. Birinchidan, nima haqqi bor u insonga доверенность olishga? Halol inson bo'lsa, shundoq o'sha inson, Koreya yangiliklarni yurg'izib boradigan inson o'zimizni o'zbek elchixonasiga aytish kerak yoki onasiga shu yoqdagi qonun qoidalarni chiroyli qilib o'zi aytib berish kerak. Xolajon, qizingiz mana olamdan ko'z yumdi. O'zini osib o'ldirdimi или bu ko'rgan, yordam bergan yigitlar nimadir qildimi? Bu yerda jinoiy ish bormi yoki o'z ajali bilan o'zini mamdo osib o'ldirdimi? Ertaga siz ham ko'nglingiz xotirjam bo'lishi uchun, men ham ko'nglim xotirjam bo'lishi uchun, bu yerda jinoiy alomatlar ko'rinyapti, sabab boshdan oyoq mana bunaqa bo'lib yotibdi. Endi bandalik, qizingizni berib qo'ydik. Bu yerda qonun qoidasi qanaqa bo'ladi? Больница qabul qilib olgandan keyin oyog'i sinib kelsa, oyog'i sindi deb yozib beradi, qo'li singan bo'lsa, qo'li sindi deb yozib beradi. A o'lik holda kelgandan keyin, ha, o'ldi deb beradi. Nima sababdan o'ldi, jinoiy ishmi или nimadir bo'ldimi, o'zini ajali bilan o'ldimi deb yozilmaydi. Uning uchun sud ekspertizasiga e'lon qilinadi. Birinchidan, militsiyalar ham chaqiriladi, boshdan oyoq ko'rsatiladi. Jinoiy ish amalda ko'rsatilsa, gumon bo'lsa, sud ekspertizasiga o'tkazadi. Undan oldin mana xolaga aytadi: "Shunaqa sud ekspertizasi bo'lishi kerak, xolajon, biza qilaylik shuni", deb aytadi. Bu yerda oldi orqasini tushuntirmasdan kesib tashlab, lo'nda oltinchi marta o'zida ikki sutka ham bo'lmaydi. Ikki sud sudga ham bo'lmaydi. Aytadi axir. Birinchidan, militsiyalar farzandingizni bermayman, bermasligi ham mumkin и yoqib yuboraman deyapti, deydi. Onaga qanaqa ta'sirli? O'zi bu olamdan ko'zi yumilib berib qo'ygan bo'lsa, shunaqa shok ahvolda tushadi. Telefon olgan zahoti to'g'ri notariusga ketadi onaxon. Aytilgan so'zlarini hammasini daftarga, qog'ozga kiritadi и fayl qilib jo'natadi bir davlatdan bir davlatga. Birinchidan, bu katta ish, kichkina ish emas, apostil qilinishi kerak. И buni buyog'idagi elchixonadan yoki O'zbekistondan u dokument kelayotganda pechat urilishi kerak, davlat pechati urilishi kerak. Bu birinchidan noqonuniy, originali ham emas, fayl orqali olib, o'zlari koreys tilida перевод qiladi и u yog'iga pechatlarni qayerdan olgan, u koreys insonga beradi. Ana endi ko'rasiz, ana o'sha yerda ishlar boshlangan bo'ladi. Kerakli politsiyali joyga, kerakli morgxonaga, kerakli mana dokumentlarli ishlarga Perza xolani o'rnida ish ko'riladi. Mana birinchi turmush o'rtog'i bo'lsa, turmush o'rtog'i javob beradi hamma dokument, больница, qonuniy ishlarga. Turmush o'rtog'i bo'lmagandan keyin eng yaqin insoni, onasi javob beradi. Onani qanchalik shokka tushirgan holda foydalanadi, ko'nglidan foydalanadi. Xolis inson bo'lganda, mana man misol uchun boshqa insonlar ham chiroyli qilib tushuntirib beradi. Oddiy maktab o'quvchisi ham tushuntirib beradi. Chunki qonun hammaga baravar. Hozir endi mana ishlar ko'tariladi, обязательно jinoiy ish ochiladi. И bu yerda qatnashgan hammasi hammasi Xudo xolisa qonun oldida sud zalida javob beradi. Hech kimning haqqi yo'q onani ko'nglini shunaqa eng og'ir vaqtida ko'nglidan foydalanib dokument olib, u dokument orqali kerakli joylarga ruxsatini xolaga bir og'iz tushuntirmasdan ham yana hamma joyga ruxsatini berib yuboradi. Bu yerda ko'p insonlar javobgarlikka tortiladi. Bu ish birinchidan 3 oy, 6 oy, kerak bo'lsa 1 yili talab qiladi. Xudo xolasa sabrli bo'lib kutamiz. Shu ish bo'yicha biza mana Koreya davlatida ko'p insonlar mana bugun yig'ilishyapti. Xudo xolasa biz oxirigacha turamiz. Sababini aytaman. Nimaga mana bunaqa bosh ko'tarib chiqyapmiz? O'zbekiston davlatini uyaltiryapsan. Ha, sharmanda, u yoq, bu yoq deb aytayotgan insonlar, ko'zimizni ochamiz. Ko'zimizni ochamiz. Hammamizni Alloh ongimiz bilan yaratdi-ku. Nima sababdan mana Turkiya davlatida уже 5-inson, Koreyada 1-inson, 6 kishi o'zbek ayollari nimaga turk fuqarosidan shunaqa mudhish ishga ana qilmadi? Nimaga Koreyada Koreya davlati fuqarosi unaqa ish qilmadi? Kim qilyapti shuni? Aytinglar, mana aytinglar. Ayol kishi nozik, jim o'tir, uyingda eringni paypog'ini yuvib o'tir deydilar. Bizni mana o'zimizni o'zbek yigiti mana ehsonchi deb turib, bilmayman, domladek ko'rib yuborishdi. Qani shuni ahvol mana men sizlarga Xudo xolisa hammasini sekin-sekin ko'rsatib beraman. Bundan buyog'iga ham Koreya davlatida shu Nozima singlimizga o'xshab adolatsizlik qilib ko'z yumib ketishiga biz qarshimiz va albatta qonun yaratamiz. Nozima orqasidan qonun yaratiladi. Xudo xolasa yaratiladi. Bir insonni rizqisini yesin. Ko'p insonlar O'zbekistonda ishlagani kela olmayapti. Bunga biz sababchimizmi? Yo'q. Bu yoqda ishlagani kelayotgan shu akalarimiz ham, tog'alarimiz ham, dadamiz senga shu dadajonlar ham, bu yoqqa turmushga chiqib kelgan o'zbek ayollari, o'zbek ayollari hali ham turmush o'rtog'i bor, oilasi bor, himoya qilib oladi. Koreyadagi oilalar, turmushga chiqib ketgan qizlarimizni aytyapman. Ammo bu yoqda faqat Koreyaga turmushga chiqib kelgan ayollar bor emas. Bu yoqda ishlagani kelgan ayollar bor. Student qizlarimiz bor. Hammasi mana shunaqa aldovlarga ilakishib qolmasin deyapmiz. Himoya qiladi deb borib, nimani evaziga nimani talab qilib, foydalanib. Biz o'zimiz ayol bo'lib ayollarni himoya qilish uchun biza bosh ko'tarib mana ikkinchi chiqishimizni qilyapmiz. Yana aytib o'taman, bu ish juda ham katta, faqat jinoiy ish emas, jinoiy ishni tagida ko'p ishlar bor, ko'p ishlar bor. Bizaga shu Koreya yangiliklarni kanalini olib borayotgan Ehsonchi akamiz domla emas, u bir inson. O'zidan domlani yasab olgan. Elchixonaga ko'p til tekkizdi, politsiyaga ko'p til tekkizdi. Bular hammasiga javob beriladi. Hammasiga Xudo xolasa qonun oldida javob beriladi. Bizaga chiroyli qilib Qunduz amakini ertaklarini aytib berdi. Topishmoqni aytib berdi. Xudo xolasa biz o'sha topishmoqlarni yechimini topdik. Javobini topdik. Allohga shukr. Endi aziz yurtdoshlar, men ozgina koreys tilida olib boraman. Bilganlar Bilar, bilmaganlar xudo xohlasa mana shu o'zbek tilida 여기 놔둘게요. 얼마나 남았어요? 5분 남았네. 안녕하세요 여러분, 아노라입니다. 제일 먼저 우즈베커로 좀 상황 설명을 해드렸고요. 이제 아노라 TV 구독자 여러분들에게 모든 한국에서 한국 분들에게 저의 이제 드리고 싶은 말씀을 이렇게 준비해 왔습니다. 천천히 읽어드리겠습니다.